إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bugünkü dersimizde Allah Subhanehu ve Teala yaman körgen kişiler kimler? Ve Allah Subhanehu ve Teala yaxşı körgen kişiler kimler? Biz bu iki de sıfatını evvelde Allah Subhanehu ve Teala yaman körgen kişilerden başlayınız. Çünkü kişi yomonlikdan saqlanmaguncha yaxshilikni qila olmaydi. Undan tashqari, yaxshilik qilishlikdan ilgari yomonlikdan saqlanmoqligi kerak. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo yomon ko'rgan sifatlar qaysiki, biz undan saqlanmoqligimiz kerak va Alloh subhanahu va taoloning yomon ko'rishligidan saqlangan bo'lamiz. Albatta, bu sifatlarning yaxshi yomon bo'lishligi kishilarning o'lchovida bo'lishligi kerak emas. Bironta bir yer yuzidagi kishi o'zini yomon demaydi va o'zini yomonlik qilayotgan kishi deb bilmaydi va o'zini Alloh yomon ko'rgan kishi demaydi, modomiki Allohga ishongan bo'lsa. Lekin o'zi Alloh yomon ko'rgan kishi emasman deb turib, Alloh yomon ko'rgan kishilardan bo'lishligi mumkin. Shuning uchun biz bu o'lchovni o'zimizning tarozimiz bilan o'lchamasligimiz kerak, balki Alloh subhanahu va taolo yomon ko'rgan sifatlar qaysi ekanligidan ehtiyot bo'lmoqligimiz kerak. Imom Buxoriy Abdulloh ibn Abbos Ten rivoyat qiladilar ki, Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qildilar ki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilar ki, abghadun nasi ilallohi salata. Mulhidun fil haram va mubtaghin fil islami sunnatal jahiliya va talibu damin ri'in bi ghayri haqqin li yuriqa damahu. Odamlarning Allohga yomon ko'rilgani 3 qismdir dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Birinchisi haramda ilhaq qiluvchi, ya'ni haramda toyiluvchi, Allohni qima degan narsasini qiluvchi va qil degan narsasini qilmovchi kishi. Haram Alloh subhanahu va taolo eng muqaddas qilgan joylardan biri. Mana Ka'bai Muazzamaga borgan o'rinda ilhod, ya'ni Allohni hududini poymol qilgan kishi Allohga eng yomon ko'rilgan kishidir. Shuning uchun haramga borgan kishi doim ham gunohdan saqlanishligiga ma'mur bo'lganga o'xshagan haramga borgan vaqtida o'zini Allohning hukmiga qattiq bir muqayyat qilishlikka urinmoqligi kerak. Alloh qaytargan narsalardan qaytishlikda juda ham o'zini mahkam ushlashligi kerak. Ikkinchisi jahiliyat yo'lini islomda talab qiluvchi kishi. Islomni bilib musulmon bo'lgandan keyin, xususan jahiliyat bosqichida yashagandan keyin, islomni safiga o'tgandan keyin yana jahiliyat yo'llarini talab qiluvchi kishi Allohga yomon ko'rilgan kishidir. Misol qilib aytganimizda, jahiliyat yo'llariga qaysi keladi? Islom yo'liga qarama-qarshi bo'lgan yo'llar hammasi jahiliyat yo'llaridir. Misol millatchilikka da'vat qilishlik. Ya'ni millatchilik islomga emas, balki millatchilikka chaqirishlik.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leyse minna men da'a ila asabiyyah dediler. Yani milletçilikke çakırgan kişi bizden mesdediler. Yoyinki vataniyye fikirige çakır uçkışı. Yani birer bir cöyde yaşagenlik bilen birleşlik. İslam'da birleşedigen nerse akidedir. Sahih akide asası da insanlar birleşedir. Agarçi bittesi yerinin maşriki de bulsa ham, ikincisi yerinin mağribi de bulsa. Ama vataniyye, bir cöyde yaşagenlik bilen birleşlik, bu huddu hayvanlarının bir korada yaşaşlik bilen birleşlikten farkı yoktur. Bundan kere çıkmadı ki, bir cöyde yaşayarken kişilerine birleşmesine kere çıkmadı. Bir cöyde yaşayan kişiler birleşedi, akide asası da. Birleşiş vasıtası, İslam akidesi bulmalı bir kere. Şirkke çakırgan kişi. İslam keldi, şirk ketti. Şirk amellerige çakırgan kişi, cahiliyet yoluge çakırgan kişidir. İslam'da cahiliyet yollarını talep kuluçu kişidir. Allah subhanahu ve teala'ya en yaman körülgen üçte taibbenin ilk kimsi şudur. Niyahat. Cahiliyet devrinde nevhegerlik. Yani birer bir musibet yetken bulsa, ya otası ya anası ya birer karındaşı vefat kılgen bulsa, şu adam bütün sıfatlarını aytıttırıp yığılaştık. Tavuşunu çıkarıp sıfatlarını aytıp birme bir sıfatlarını, belki yok sıfatlarını hem koşup aytıp yığılaştık, bu cahiliyet yollarındandır. İslam'da şimdi cahiliyet yollarını talep kılığı kişi Allah'ın en yaman körülgen adamdır. Timsallar, yani her hır bir suretler, şekiller, heykeller şularını koyup hanedanıge ya başka bir cahiliye koyup şimdi kılıçlık, bu cahiliyet yollarıdır. Bunda inerselerini İslam'da kabul kılgenden ki yine bunu talep kılıçlık, Allah'ta en yaman körülgen kişilerden. Min afsus ki bunu Müslümanlardan körü, Müslümanların düşmanları yakşanlaşadı. Şunun için, Müslümanların üyüge, her hıl bir İslam'ge, ana şimdi cahiliyet yoluge, sebep buladigen derselerini çıkarılgen de, o şu derselerini çıraylı, güzel surette çıkarılışlı gibiler, o derselerini satıp alıp, en hanedanını törüsüye koyup koyuşlik, mana bu narsa bu cahiliyet yollariki hammalari butlarini eng yaxshi joylarga qo'yib olishgan. Jonlik va narsalarning shakllari bu narsalarni bu qo'yish bunday narsa cahiliyet yo'lidir, agarchi u har qanday madaniy tarafdan kelgan bo'lsa ham. Qaysi bir inson cahiliyet odatlarini kuchaytirishlikni maqsad qiladigan bo'lsa, Allohga eng yomon ko'rilgan odamlardandir. Üçüncü yaman görülgen adam, nohak bir kişinin kanını talep kılığı kişi. Onu hem kanını döküştüğü için. Müslüman adamın kanını döküştük mümkünmez. Meğer, üçte surette mümkün bulur. Birincisi, hak turmuş kılgen er ya ayar. Turmuş kılıp durup, fahşe bilen, shug'ullangan bo'lsa, turmushi bo'lib turib, fohisha bilan shug'ullangan bo'lsa, islom buni qonini to'kishlikni halol deydi. Islom jazosi uni toshbo'ron qilib o'ldiriladi. Badanining harom bilan lazzatlangan har bir badanidan u lazzatlangan harom bilan lazzatlangan badanni tosh bilan uriladi va halok bo'lguncha uriladi. Shu hukumni fatvo qilib berilgan kishi birinchi marta toshlatib beradi. Va mu'min kishi shu yerda hozir bo'lganda islomni buyrug'i deb unga tosh otishligi rahmdilligi deb ataladi. Agar bir kishini musulmonligini da'vo qilib turib, bir kishini o'ldirgan bo'lsa nohaq, qisos olinib, uni ham qoni to'kilishlik halol bo'ladi. Uchinchisi dinidan voz kechgan murtad. Müslüman bulup Allah saklasın, Müslüman ailede bulup, Müslüman bulgenden kigin, İslam hükmü de,
İslam hükmü berpa bo'lib turgan vaqtda İslam'dan özünü qaytganligini e'lon qilgan murtad bo'lsa, Müslüman bo'lib turishun dindan qaytgan murtadni qoni halol hisoblanadi. Demak, hozirgi sifat birinchi Allohga eng yomon ko'rilgan odamni 3ta toifa ekanligini Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan mana rivoyat qilindi. İkinci sıfatdagi kişiler, İmam-ı Tirmizi, Cabir raziyallahu anhu'dan rivayet kıladılar. Cabir raziyallahu anhu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet kıldılar ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki, وَاِنَّ أَبْغَضَكُمْ اِلَيَّ وَأَبْعَدَكُمْ مِنِّي مَجْلِسًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ الثَّرْثَارُونَ وَالْمُتَشَدِّقُونَ وَالْمُتَفَيْهِكُونَ قَالُوا يَا رَسُولَ اللّٰهِ قد علمنا الثرثارون والمتشدقون فما المتفيهقون قال المتكبرون Menga eng yomon ko'rilganinglar dedilar va mendan qiyomat kunida mendan eng uzoq bo'lganinglar majlisda sarsorlar dedilar. Sarsor bu gapirish odobidan tashqari chiqib ketgan kishilar. Ya'ni og'ziga nima kelsa gapiravergan. Maloyani bilan hayoti to'lgan. Vol mutashaddiqun kizib gaplarni og'zini to'ldirib, rostga o'xshatib gapirgan kishilar. Mana bu odamlar mendan eng uzoq odamlar, menga eng yomon ko'rilgan odamlar dedilar. Va mutafayhiqlar dedilar. Shunda ashablar so'rashdilarki, sarsor mutashaddiq deganlarini bildik. Mutafayhiqlar kim deb savol qilganlarda Ashablar sual kılışkenlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki mütekabbirler dediler. Bana bunlar en menge yaman körülgen adamlar dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kişini yaman körmeydiler meğer Allah yaman körgelliği için yaman körediler. Şunun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge yaman körülgen adamlar Allah'ke yaman körülgen adamlar. Bölgelliği için yaman körülgen. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de La khayra fi kesirin min necvahun illa men amara bi sadaqatin ev ma'rufin ev islahin beynen nas Adamlarını mahbid ya has toplanışları da köpü de yakşiliyor. Meğer şu toplanışta bir sadaqatke buyruğu ise şunda yakşilik var. Birar bir toplanıp birar bir sadaqat bilen Bir yaxshilik qilaylik deb to'planishlikda manfaat bor. Yo bir ma'ruf ishga buyurish bo'lsa. Shu bir to'planishlikdan maqsad shariat buyurgan narsaga bir buyuriladigan bir suhbat bo'lsa. Yo'inki odamlarning o'rtasini isloh qilishlik uchun to'planilgan bo'lsa, shunda yaxshilik bor. Bundan boshqa ko'p to'planishlarda yaxshilik yo'q, birodarlar. Hayotdagi bir to'planishlarni bir nazarga tashlasangiz Ko'p kishilarning to'planishlari yemoq, ichmoq uchun bo'lib qolgan. Biror bir joyda xos to'planish bo'ladigan bo'lsa, faqat bir yemoq, ichmoqqa bog'langan. Mana bunday to'planishlarning ko'pida yaxshilik yo'q. Shuning uchun ba'zi bir haftalik to'planishlar va shunga o'xshagan to'planishlarda ham biz xos to'planish deb ataymiz shuni. Shunda biror bir yaxshilikka buyuradigan bir narsani tashkil qilinmasa, unday to'planishlarni ko'pida yaxshilik yo'q. Bu sarsor. Ya'ni ko'p gapirishlik uchun o'zi haqiqatda ham gap deb bir tuzilganki, gap quruq gapdan boshqa narsa yo'q deganga o'xshagan. Ya'ni bunaqa sarsor ko'p gapirishlarda hammasida bir manfaat yo'q deydi Alloh taolosi. Balki eng yomon ko'rilgan odamlar sarsorlar. Ko'p gapirib, shunaqa ma'nosiz so'zlarni ko'p gapirgan kishilar. Uni o'rniga ba'zi to'planishlar tashkil bo'lganki, islomdan tashqari to'planishlar bular. Lekin shu hozirgi ko'p yoshlar faqat bir to'planishlikdan maqsad faqat bir kulishlik uchun to'planiladi. Bitta kuldiradigan odam tamomiy shunga maosh olgan va shunga o'xshagan to'planish. Undan tashqari ko'p to'planishlar borki, Alloh man qilgan narsalar iste'mol qilinadigan to'planishlar. Bularning hammasi ma'siyat to'planishlaridir. Kibir haqida biz ozgina to'xtalib o'tmoqligimiz kerakki, Alloh subhanahu va taolo kibrni
mütekebbir bo'lgan kişilerini yomon ko'rar ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yomon ko'rar ekanlar. O'zlaridan eng uzoq bo'lgan odamlar va o'zlariga eng yomon ko'rilgan odamlar shular deyapdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kibrni o'zlarining hadis muboraklarida shunday ta'rifladilar. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu habatin min kibr. Jannatga qalbidan kibrdan bir doncha qaysi don bo'lsa ham bir urug' ya'ni urug' hamma narsaning urug'i kichik bo'ladi. Ko'p katta bir daraxtlarning urug'i ham kichkina bo'ladi. Bir urug' miqdorida kibr qalbida bo'lgan odam qalbga bog'layaptilar. Demak, kibr qalbda bo'ladigan narsa ekan. Qalbida bir urug' miqdorida kibr bo'lgan odam jannatga kirmaydi dedilar. Shunda bir kishi aytdilarki, faqala rajul inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan va na'luhu hasanan. Ba'zi bir kishilar borki, libosini juda go'zal bo'lishligini xohlaydi. Oyoq kiyimini go'zal bo'lishligini xohlaydi. Shu kibrmi deb so'radilar. Ashoblar bir so'zni eshitsalar ta'sirlanishadilar. Shunda faqala inna Alloha jamilun yuhibbul jamal. Al-kibru batarul haq va ghamtun nas. Alloh go'zaldir, go'zalligini yaxshi ko'radi dedilar. Ya'ni bu kibr emas dedilar. Kibr haqqa unamaslik dedilar. Va odamlarni ayiblashlik dedilar. Odamlar ayiblanishlikka hech sazovor bo'lmaydigan sifat bilan ayiblashlik. Bir odam ortiqcha ozg'in, bir odam pastak, bir odam novcha. Va bu narsa bu ixtiyor bilan bo'lgan emas. Mana bu sohalar bilan odamlarni kamsitish kibr dedilar. Agar bir kishi haqni ko'rsa, ergashmasa, mutakabbir bo'ladi. Agar unga hujjat zohir bo'lsa, bunda taslim bo'lmasa, mutakabbir bo'ladi. Demak, mutakabbir bo'lgandan keyin Alloh subhanahu va taologa yomon ko'rilgan odamga aylanadi. Agar odamlarni kamsitsa, hozir aytib o'tganimizdek, ba'zi o'zini aqlli sanagan nodonlar borki, Allohning huzurida oliy tabaqada bo'lgan insonlarni kamsitadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadisi muboraklarida rubba ash'afa aghbar zi timrayni madfu'in bil abwab law aqsama ala Allohi la abarra. Ko'p soch to'zigan eski choponliklar borki, timrayn deb ikkita libosni, yozgi va qishki kiyimi ham libosi eski. Darvozani oldiga kesib, biroq minsitmasdan uni surib tashlaydi. Kirgizmaydi, ya'ni ba'zi joylarga kirmoqchi bo'lsa kirgizilmaydi. Shunaqa odamlar borki, Allohga qasam ichib, Xudoyo shuni qilib bergin deb qasam ichib qo'ydim desa, Alloh uni yolg'onchi qilmaydigan zotlar dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ya'ni birovni masalan libosini oddiyligi bilan kamsitishlik bu kibrdir. Yoyinki uni hal aytib o'tgan sifatlarimiz o'zini ixtiyoridan tashqari bo'lgan sifatlar bilan kamsitishlik bu kibrdir. Demak, islom odobi shuki, biror bir kishini biz ayblamasligimiz kerak, magar biror sifat bilan, magar Alloh shu sifat bilan uni yomon ko'rgan bo'lsa, biz ham shu sifat bilan uni ayblamoqligimiz kerak. Bu shariatning buyrug'ini qilmagan kishini Alloh subhanahu va taolo yomon ko'radi. Biz ham yomon ko'rmoqligimiz kerak. Ammo masalan ba'zi Allohning mahluqotidan biror bir kishini hozirga aytilgan sifatlar bilan yoki dunyo ishini yaxshi bilmaganlik, oddiy soddaligi bilan yoki uni martabasini bir oliy bo'lmaganligi bilan kamsitishlik bu Alloh subhanahu va taologa mutlaqo qurbat hosil bo'lmaydigan bir amaldir. Bunday sifat bor odamga Alloh subhanahu va taoloning qurbat hosil bo'lmaydi, birodarlar. 3-chi Alloh zolimlarni suymaydi. Vallohu la yuhibbuz zolimin. Demak, bu manas nas zolimlarni Alloh subhanahu va taolo suymaydi. Zulm nima? Inna shirka la zulmun azim. Birinchi shirk. Shirk eng katta zulm. Bu zulmni qilgan shirk amalini qilgan odamni Alloh yaxshi ko'rmaydi. Bunda shak shubha yo'q. Allohning payg'ambarlarini ijobat qilmaslik, Alloh tarafiga da'vat qilgan kishilarni ijobat qilmaslik, ular bilan butun ularga qarshi jang qilishlik
yoinki ularga düşmanlikni tiklashlik Alloh tarafiga da'vat qilgan kishilarga. Mana bularni Alloh taolo zolim dedi. Astaydu billah va qala allazina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina fa awha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin. Payg'ambarlarga kofirlar aytdiki, biz sizlarni yerimizdan chiqarib yuboramiz yo biz yo'limizga qaytasizlar dedi. Alloh subhanahu va taolo ularga vahiy qildiki, zolimlarni albatta halok qilaman dedi. Demak, payg'ambarlarning yo'lini ijobat qilmaslik zulmdir. Shaytonga itoat qilishlik zulmdir. Qur'oni Karimda va qala shaytonu lamma qudiyal amr innalloha va'adakum va'dal haqq va va'adtukum fa akhlaftukum وَمَا كَانَ لِي عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا أَنْ دَعَوْتُكُمْ فَاسْتَجَبْتُمْ لِي فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ مَا أَنَا بِمُصْرِخِكُمْ وَمَا أَنْتُمْ بِمُصْرِخِي إِنِّي كَفَرْتُ بِمَا أَشْرَكْتُمُونِي مِنْ قَبْلُ إِنَّ الظَّالِمِينَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Yani şu yerde Allah subhanahu ve taala şeytanga itaat kılgan kişilerini innez zalimina lehum azabun alim diyor. Allah'ın ayetleri ne yolg'on deyishlik, na'uz billah. Faman azlamu mimman kazzaba bi ayati llahi va sadafa anha. Allohning oyatlari tilovat qilinganda Allohning oyatlarini yolg'on deb undan yuz o'girgan kishidan ko'ra zolimroq kim deydi Alloh. Zulmdandir Alloh subhanahu va taolo tushirgan hukmdan boshqa hukm bilan hukm qilishlik. Qaysi bir kishi Allohning hukmidan boshqa hukm bilan hukm qilsa, uni ko'rinishligi qanday bo'lishligidan qat'i nazar zulmdir. Alloh bularni zolimlarni yaxshi ko'rmaydi. Alloh yomon ko'radigan sifat Alloh tushirgan hukm bilan hukm qilmaslikdir. Qur'oni Karimda "Va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humuz zolimun" dedi Alloh. Vallohu la yuhibbu zolimin, biz buni yaxshi bilib olishimiz kerak. Zolimlarni Alloh yaxshi ko'rmaydi. Demak, "Umman lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humuz zolimun." Allohga kizibni nisbatlash. "Umman azlamu mimman iftara ala Allohi kaliban aw kazzaba bi ayati." Alloh subhanahu va taologa kizibni nisbatlashlikka kiradi. Alloh harom degan narsani halol deyish va halol degan narsani harom deyishlik. Mana Qur'oni Karimda va la taqulu lima tasifu alsinatukum alsinatukum alkaziba hada halalun va hada haramun litaftaru ala Allohi alkazib. Allohga iftiro deb bu oyatda yozilyapti. Alloh subhanahu va taologa Alloh saqlasin, xususan ahli ilmlarni, ozgina bir oyat hadisdan bir narsa bilgan kishilarni Allohning oyatlarini ma'nosidan boshqa ma'no berishlik. Mana bu narsa ham Alloh subhanahu va taologa kizibni bo'ston qilishlik jumlasiga keladi. Va la tashtaru bi ayati samanan qalilan, meni oyatlarimni oz pulga sotmanglar degan oyatning tafsirida ahli kitoblar o'zlarining Tavrot va Injilni o'zlarining zayilariga qarab turib burib ketganligi uchun meni va shu bilan sultonlar oldida yo boshqalar oldida bir martabaga erishib olishlik uchun ularning ra'yiga qo'pol qilib aytganimizda, daqiqroq ta'bir bilan aytganimizda, sultoncha tashkil qilib berganligi uchun meni oyatlarimni ozgina pulga sotmanglar dedi Alloh taolo. Alloh subhanahu va taolo chegaralab qo'ygan hududlardan tajovuz qilishlik zulmdir. Aqida, ibodat, tashri', shariat qonuni, axloq, bu sohada Alloh subhanahu va taolo bir chegara qo'ydiki, u chegaradan o'tishlikka bizning haqqimiz yo'q. Kim bundan tajovuz qiladigan bo'lsa, zulm qildi. Alloh zulm qilganlarni yaxshi ko'rmaydi. Vallohu la yuhibbu zolimin. Tilka hududulloh. Mana bu oyat tilka hududulloh taloq haqida kelgan. At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ya'ni hudud, har bir narsada hudud bor. Oilaviy hayotda bir hudud bor. Alloh subhanahu va taolo mahrni ajralayotgan vaqtda olmaslikka hudud qo'ydi. Mana shu oyatda o'zida "Va la yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an
deb bu yerda oyatni shu oyatdan keyin keladi, hudud qo'yib qo'ydi. Oilaviy birga nikohlanishlikda hudud bor, ajralishlikda hudud bor. Mana shu hududlardan zikr qilingan o'rinda tilka hududulloh fala ta'taduha va man yata'adda hududallohi fa ulaika humuz zolimun deb Alloh taolo. Oilaviy hududni o'zida boshqa hududlarni qo'ying. Siz hokim bo'lgan, siz uyda zo'ravon bo'lgan, oilaviy huquqlardagi shu yerda sizni gapingiz gap bo'ladigan o'rinlardagi shu o'rinda va man yata'adda hududallohi fa ulaika humuz zolimun dedi. Mana bu joyda aytilganligi boshqa hududlarda qarshilik ham bo'ladi, lekin oilaviy hududdachi, siz hokimsiz uyda, mana bunday o'rinda tilka hududulloh va man yata'adda hududallohi fa ulaika humuz zolimun dedi Alloh taolo. Siz uyda qarindoshlar o'rtasida mahbub bo'lishligingiz mumkin hududlardan o'tgan holatingizda sizdan qo'rqqanlikdan, lekin Alloh subhanahu va taolo vallohu la yuhibbuz zolimin deydi. Mana bu joyda insonni taqvo saqlamasa boshqa hech narsa saqlay olmaydi. Boshqa yerda qarshilik kuchlari bilan yengilish mumkin, ammo oilada siz hokim bo'lib turgan oilada unda hududlarni rioya qilishlik Alloh qalbiga taqvo bergan kishilargagina nasib bo'ladi. Havoga ergashishlik zulmdir. Allohning shariatini qo'yib, havoga ergashib ketishlik. Fa illam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighayri hudan min Alloh. Inna Alloha la yahdi al-qawma adh-dhalimin deyapti berdi. Zulm jumlasidandir yana insonga Alloh subhanahu va taoloning oyatlari eslatilsa-yu bu eslashlikni xohlamasa. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ فَأَعْرَضَ عَنْهَا وَنَسِيَ مَا قَدَّمَتْ يَدَهُ. Mana bu narsa ham zulmlar jumlasidandir. Zulmdandir musulmon kishini masxara qilib kulish, o'zini ixtiyoridan tashqari bo'lgan sifatlar bilan uni qo'li bilan ishora qilib kulib shunday qilishlik. Alloh subhanahu va taolo mana hammamizga ma'lum, ya ayyuhallazina amanu la yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum oyatini oxirida va man lam yatub fa ulaika humuz zolimun dedi. Alloh subhanahu va taolo yomon ko'rgan sifatlardan bittasi yaxshi ko'rmaydi, kufr. Vallohu la yuhibbu kulla kaffarin atim. Fa in tawallaw fa innalloha la yuhibbul kafirin. Kufr bu Alloh subhanahu va taolo kufrni va kofirlarni yaxshi ko'rmaydi. Kufr insonni jinoyatga olib boradi. Shuning uchun ham kulla kaffarin atim deb Alloh taolo atim bilan sifatlayapti. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqoba ba'd. Ya'ni ming afsuslar bo'lsin, mana shu so'zni aytishligimiz hammamizga ham o'zi qiyin va achinarliki, mendan keyin bir-biringlarni yelkalarga uradigan kofir bo'lib qaytib ketmanglar dedilar. Kimlarga? Ashoblarga aytdilar. Shu ashoblarning ustida shundan tashvish qildilar. Ashoblarningki mollarini, jonlarini din yo'lida sarf qilolmagan ashoblarga shunday xitob qildilar. Ixtilof bu raylardagi, fikrlardagi, ijtihoddagi ixtilof emas, birodarlar. Ixtilofiki bu masalan mazohiblardagi ixtilof emas. Ammo butunlay bir-biriga qarama-qarshi bo'lib ketadigan ixtilof Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shuni kufrga olib boradigan yo'lni boshlanmasa ekanligi ishora qilib, la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqoba ba'd. Alloh subhanahu va taolo ixtilofiki hozirga aytgan ixtilofga giriftor bo'lgan xalqlar Allohning rahmatidan mahrum ekanligiga ishora qildi. Va la yazaluna muxtalifina illa man rahima robbuh. Muxtalif, ya'ni ixtilofda qolishib ketadi, Allohning rahmati bo'lganlar mustasno dedi. Demak, ixtilofda qolgan kishilar hammasi Allohning rahmatidan mahrum ekanligiga ishora qilyapti. Alloh subhanahu va taolo tajovuzkor kishilarni ham yaxshi ko'rmasligini bayon qildi. Innalloha la yuhibbul mu'tadin. Tajovuzning suratlari ko'pdir. Birinchi, tajovuz islom jihodida ham Alloh subhanahu va taolo jihodni farz qilgan bo'lsa,
siz farz qilgan jihoddagi tajovuzni ham man qildi. Tajovuz qaysi? Ya'ni Alloh o'zini yo'lida jang qilishlikka buyurgan o'rinda ham raqotilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum va la taqadu. Inna Alloha la yuhibbul mu'tadin. O'zi bilan musulmonlarga jang qilgan kishilar bilan Allohning yo'lida jang qilishlikka buyurgan o'rinda ham tajovuz qilishlikdan man qildi. Tajovuz bu narsa jihad qilmaslik degani emas birodarlar. Jihad Alloh subhanahu va taoloning farzi, shu jihadda ham musulmonlarning tarixiga nazar tashlansa, xususan sahobalar, tobiinlar jihadlarga nazar tashlansa, birortalari tajovuz qilishmadilar. O'zi har bir amalda mashru bo'lgan narsani haddidan tajovuz qilishlik ham tajovuz jumlasiga kiradi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam duoda va tahoratda tajovuz qiladigan kishilarning xabarini berdilar. Ya'ni shunday odamlar keladiki dedilar, duoda tajovuz qiladigan va tahur tahoratda ham haddidan tajovuz qiladigan kishilar keladi dedilar. Misol qilib aytganimizda, duodagi tajovuz haddan tashqari bo'lgan uzun duolar qilib yuborishlik. Ba'zi bir munosabatlarda u masalan istisqo, yomg'ir talab qilish va hokazo katta bir ijtimoalarda bunda uzun duo qilishlar mashru bo'lgan, lekin davomiy suratda uzundan uzun duolar qilishlik bo'lgan bizi taraflarimizda birodarlar ko'p mashru bo'lib ketgan. Har bir odamni bittadan duo qilib chiqish, eshikdagi hamma xonim oliyu bittadan duo qilarish bu duoda tajovuz qilishligi ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qavmlar keladiki, duoda haddidan tajovuz qiladigan dedilar. Tahoratdagi tajovuz chunki mashru bo'lgan narsadan o'tib ketishlik. 3 marta qo'lni yuvishlik sunnatmi? 3 martadan ko'p yuvishlik bu xilof sunnatdir, bu tajovuzga kiradi. Hattoki masalalarda shu borki, bir kishi qo'lini yuvgan vaqtda bir marta yuvishlik, chig'anog'igacha yuvishlik, chig'anog'i bilan qo'shib farz bo'ladigan bo'lsa, 3 marta yuvishlik sunnatmi? Endi shunda yuvdiki, 3 marta yuvdimmi, 2 marta yuvdimmi degan fikr bo'lib qolsa, shu 3 marta yuvganlikni fikrini olib to'xtatsin. 2 marta bo'lsa bo'lsinki, 4 marta bo'lmasin. Chunki 4 marta yuvishlik bid'at. Shuning uchun tajovuzdan shunchalik saqlanishlikka fuqaholar shu masalalarni chiqarganlarki, ular shu islom ruhi asosida shu tajovuzdan man qilganlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam deb shu narsani nima qilingan. Alloh subhanahu va taolo halol qilgan toyibotlarni harom qilishlik. Bu ham tajovuz. Ya ayyuhallazina amanu La tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum oyatidan keyin va la ta'tadu. Inna Alloha la yuhibbul mu'tadin. Alloh halol qilgan tayyibotlarni harom qilmanglar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tayyibotlarni bizi dinimizda ka tayyibotlarni halol qilgan din yo'q birodarlar. Nasoralarning dini. Ular tarki dunyo qilib butun dunyodan voz kechib yaxshi shirin taomlarni yemaslik bilan katta darajat hosil qiladi deb tushuntiriladi. Hattoki mana tarixda nasoralarning uzoq va yaqin tarixida maxsus bir ularning peshvolarini 10 yil yuvinmaganliklari zikr qilinadi. Xudoga qurbat hosil qilaman deb 10 yil yuvinmagan, ularning yo'l olib kelgan o'zlarining ixtiro qilgan yo'llarida buni Iso alayhissalom bunday din olib kelganmaslar. O'sha Alloh subhanahu va taolo tarafidan islomni olib kelgan. Qanchalik yuvinmasa, qanchalik nopok bo'lib, qanchalik ovqatlardan o'zini shirin ovqatlardan bosh tortgan sari shunchalik qurbat hosil qiladi deb tushuntiriladi. Alloh subhanahu va taolo mana bu yerda Alloh sizlarga halol qilgan toyibotlarni harom qilmanglar, haddingizdan oshmanglar. Alloh haddidan oshgan kishilarni sevmaydi deyapti. Innahu la yuhibbul musrifin. Isrof qiluvchilarni Alloh yaxshi ko'rmaydi. Alloh yomon ko'rgan sifatlardan bittasi isrofdir birodarlar. Ya bani Adam, xudu zinatakum inda kulli masjid va kulu washrabu va la tusrifu. Innahu la yuhibbul musrifin. Yeyishga, ichishga Alloh subhanahu va taolo buyuradi.
Lekin isrof qilishlikdan qaytardi shun bilan birga. Va isrof kalimasini Qur'oniy istilohda ifsod kalimasi bilan barobarlashtirdi. Estaizu billah ve la tuti'u amral musrifina allazina yufsiduna fil ardi ve la yuslihun. Ta'kidni qarang, isrof qilgan odamdan fasoddan boshqa narsa sodir bo'lmaydi. Va la yuslihun, isloh undan sodir bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda isrof kalimasini tabzir ma'nosi bilan ham ifodaladi. Va isrof qiluvchilarning shaytonning birodarlari dedi. Va atizal qurba haqqahu wal miskina wal nasabil. ولا تبذر تبذيرا ان المبذرين كانوا اخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا yaqin qarindoshlarga haqqini o'ting, miskinlarning haqqini o'ting, musofirlarning haqqini o'ting, isrof qilmang dedi. Hatto haqni o'tayotgan o'rinda ham isrof qilishlikdan man qildi. Hattoki islom o'zidagi bor narsani berishlikni ham isrof dedi. O'zidagi bor narsani Resulunun huzuriga olib kelgan hamma bor imkoniyatini olib kelgan narsani ham isrof dedi. Lekin ma'lum bir o'rinlardan boshqa narsa o'rinda. Abu Davud Jabir radhiyallohu anhu dan rivoyat qiladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilarida o'tirgan edik, izja'a rajulun bimislin bayrati min zahab. Bir tuxumcha bo'lgan tillani olib keldi. Bir kishi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning huzurlarida o'tirgan edik. Shunda ya Rasululloh أصبت هذا من معدن فخذها فهي صدقة ما أملك غيرها فأعرض عنه ثم قال مثل ذلك من قبل يمينه فأعرض عنه ثم من يساره فأعرض عنه ثم من خلفه فأخذها صلى الله عليه وسلم فحذفه بها فلو أصابته لأوجعته أو لعقرته وقال يأتي أحدكم بجميع ما يملك فيقول هذه صدقة ثم يقعد يستكف الناس خير الصدقة ما كان عن ظهر غنى يا رسول الله من mana shu olib kelgan narsa bir kondan topdim buni oling sadaqa bundan boshqa narsam yo'q meni bor topganim shu deb berdi shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bosh tortdilar yuz o'girdilar o'ng taraflardan kelib ham shuni aytdi chap taraflardan kelib ham shuni aytdi hammasidan bosh tortdi yuzlarini o'girdilar Orqa taraflardan kelib ham shunday buni oling bundan boshqa narsam yo'q bor narsam shu deb keldi. Ancha jarohatlab qo'yadigan darajada g'azab bilan otdilar. Va aytdilarki, sizlarning bittalaringlar bor narsasini olib keladida, bu sadaqa deydida, kelgan odamlardan muhtoj bo'lib yana bir narsa so'rab o'tiradi, hech narsasi qolmagandan keyin dedi. Hattoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana bu o'rinda isrofni o'zini bor narsasini ham berishlikni isrof dedilar. Chunki bu biz bu yerda buni tushunishligimiz uchun bir kishi hamma bor narsasini berib ko'rish kerak. Berib ko'rgandan keyin o'zida muhtojlik bo'ladi-da, uni ko'tar olmaydi. Ko'tar olmaydi-da, uni birodan bir narsa so'rashlikka muhtoj bo'lib qoladi. U muhtojlikdan ko'ra bor narsasining ozroq qismini berib, muhtojligini bildirmaganlardir dedi. Biroq bir kishi e'tiroz bildirib qolishligi mumkinki, Abu Bakr radhiyallohu anhu Tabuk g'azotida hamma narsalarni olib keldilar u deb e'tiroz bildirishligi mumkin. Abu Bakr radhiyallohu anhu Tabuk g'azotida olib keldilar. Agar Abu Bakr radhiyallohu anhu ni iymonini yer ahlining iymoniga taqqoslansa, Abu Bakrning iymoni baland keladi deganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. U kishi bersalar ham birodan keyin muhtojliklarni bildirib so'raydigan kishi emas edilar. Bugun shunday javob bersak, to'g'ri bo'lsa kerak, Alloh a'lam. Inna Alloha la yuhibbu kulla muxtalin faqur. Faxrlanuvchi mutakabbirni Alloh suymaydi. Bu oyatni avvalida va la tamshi fil ardi maraha. Innaka lan taqriqal arda va lan tablughal jibala tula. Shu oyat ham zikr qilinadi. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo faxrlanuvchi mutakabbirni yaxshi ko'rmasligini bayon qilyapti. Inna Alloha la yuhibbu kulla muxtalin faxur mana surai Luqmonda ham keladi. Va ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi hauna. Ya'ni yuqorida yurganingda cherilib yurmagin degan oyat
zikir qilingan, ya'ni bir o'zida mutakabbirlik belgisini ko'rsatmasdan yurishlikka harakat qilmoq kerak. Rahmon taoloning bandalari yerda ohista yurishadi deb Alloh subhanahu va taolo maqtayapti. Mol dunyo, hayoti dunyoni Alloh subhanahu va taolo o'yin kulgi ziynat ekanligini bayon qilib, o'rtalarda faxrlanishlikka sabab bo'ladigan narsalar ekanligini bayon qilib, Alloh subhanahu va taolo bunday faxrlanuvchi shunday sifatli kishilarni yaxshi ko'rmaydi degan bayon qilyapti. Imom Tirmiziy Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan Abu Hurayra rivoyati asosida keltirganlarki, la yantahiyanna aqwamun yaftakhiruna bi abaihim alladhina matu innama hum fahmu jahannam aw la yakununna ahwana ala Allahi min al-ju'al alladhi yudahdihuhu al-khur'u bi anfihi inna Allah ta'ala qad adhhaba 'ankum 'ibdiyyat al-jahiliyyah wa fakhraha bil aba wa innama huwa mu'minun taqiyyun aw fadirun shaqiyyun an-nasu kulluhum banu adam wa adamu khuliqa min turabin. Odamlar ajdodlari bilan faxrlanishlikdan tiyilishadi, ya'ni o'lib ketgan ajdodlari bilan. Ular o'zi jahannamda ko'miri bo'lib qolgan, jahannamda ko'miri bo'lgan, ya'ni dinsiz o'tgan ajdodlar bilan faxrlanishlik mumkin emas ekanligiga ishora bo'lyapti. Yo'inki Allohga bee'tibor bo'lishadi, bitta burni bilan chizayni harakatlantirib yurgan ju'al degan butun go'ngda turgan qo'ng'iz bor, ana shundan ham e'tiborsiz bo'lib ketishadi. Alloh subhanahu va taolo sizlardan johiliyat yo'llarini sizlardan ketkizdi. Ya'ni otalar bilan faxrlanishlik bu johiliyat deydi bu. Hayotda ikki toifa bor. Taqvoli mu'min yoinki badbaxt fosiq bor. Odamlarning hammasi Odam alayhissalomning avlodi, Odam alayhissalom tuproqdan yaratilganlar. Kibr haqida biz mana bu narsani ham bir o'ylab qo'ymoqligimiz kerak birodarlar. Imom Buxoriyning rivoyatlari, Imom Nasoiyning rivoyatlari Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan shu hadis sharif borki, baynama rajulun mimman kana qablakum yajurru izarahu min al-khuyala khusifa bihi fa huwa yujaljalu fil ardi ila yawm al-qiyama. Bir kishi sizlardan ilgarigi bo'lgan kishilardan bir kishi o'zining libosini takabburlikdan yerda sudrab yurardi, buni yerga yutkizildi, yerda u doim qiyomatgacha yerga kirib boradi dedilar. Ya'ni bu liboslarni yerda sudralib yuradigan darajada libosni kiyishlik bu narsa takabburlikdan bo'lsa, ba'zilar bu hadisni sharhida agar takabburlik maqsadida bo'lsa, shu kibrga kiradi deganlar. Ba'zilar bo'lsa mutlaqo aytganlar. Shuning uchun libosni yerga sudralib yuradigan bo'lishligidan ehtiyot bo'lmoq kerak. Bu bizi tarafimizda ko'proq masalan uzun liboslar kiyilmaganligi uchun, mana bu narsa uzun liboslar kiyilmaganligi uchun boshqa kiyimlarni ham yerga tegadigan bo'lishlikdan ehtiyot qilmoq kerak. Chunki hadislarni zohiri shuni ko'rsatadiki, Abu Hurayra rivoyatlarida mana waqad ra'a rajulan yajurru izarahu va ja'ala yadribu al-ardha bi rijlihi فقال له قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينظر يوم القيامة إلى من جر إزاره بطرا kiyimini yerga sudrab yurgan kishini ko'rganlarda aytdilarki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu hadisini rivoyat qilib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlarki Alloh taolo qiyomat kuni libosini bataran ya'ni kibran batarul haq ya'ni haqqun emaslik kibran libosini sudragan odamga qaramaydi degan hadisni o'qidilar. Ko'proq shu qaydlarda bataran bo'lganligi uchun ba'zilar hadisni bataran kalimasi bo'lmaganlarni ham, xuyalo kalimasi bo'lmaganlarni ham shunga qayd qilib, kibr maqsadida bo'lganligiga hamil qilishadi. Shuning uchun bu narsani ehtiyot bo'lishlikka, agarki qalbida kibr bo'lmasa ham ehtiyot bo'lishlikka harakat qilmoq kerak. Bu yerda yana bir narsani ham aytib o'tishimiz kerakki, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ashoblarining bittalari ma'rakada
muhtal, yani kibir bilen yürüp var yatıdı. Aytdilar ki şunda, inne hazihi mishyatun yubghidahalloh fi ghayri hadzal mawtin dediler. Mana shu yurish dediler. Alloh yomon ko'rgan yurish, lekin shu o'rindan boshqa yerda bo'lsa dediler. Ma'raka kofirlar bilan bo'lgan ma'rakada odam o'zini nihoyatda kibrona tutishlik, ya'ni kibrmas dediler yani. Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'rmagan sifatlardan bittasi xiyonatdir. اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْخَائِنِينَ مَنَا Hıyanet, biz mal-ı devletke hıyanet kılıçlık deyip köprağız çünemiz, çünkü bizi hayatımız köprağın mal-ı devletke bağlanıp kol geldi gücem. Biraz bir kişi amanet koygen bulsa, çünkü hıyanet kılıçlık, hıyanet deyip çünemiz. Doğru, bu ham hıyanet. Lekin hıyanet manasının hamesi mes bu. Hıyanet manasının bittesidir bu. Agar bir kishiga amonat qo'yilgan bo'lsa, shu amonatga xiyonat qilgan bo'lsa, haqiqatda Alloh subhanahu va taolo bunday xiyonatchini xohlamaydi, ya'ni yaxshi ko'rmaydi. Xiyonatlardan yana bittasi Alloh subhanahu va taolo saqlasin, hammamizga shuni insof qilishlikni, hammamizga shu davr kelganda nasib qilsin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, "Man ista'mala rajulan ala isobati" وَفِيهِمْ مَنْ هُوَ أَرْضَى لِلَّهِ مِنْهُ فَقَدْ خَانَ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ وَجَمَاعَةَ الْمُسْلِمِينَ اگر bir kişi, bir cemaaga bir kişini amil kılıp koysa, lekin şu cemaanın içi de, ondan köre Allah razı buladigen rak adam barligini bilip durup şimdi kılsa, karındaşlığı sebepli mi? Yani birar bir tanışı sebepli mi? Yoyinki biror bir mol-i davlatini ko'pligi sababliymi, mayli. Alloh rozi bo'ladiganroq bir odam turib, bir jamoaga bir kishini omil qilib, shularga rahbar qilib qo'ysa, Allohga, rasuliga va musulmonlar jamoasiga xiyonat qildi dedilar. Ana birodarlar, islom amirlari shunchalik mana bu xiyonatdan ehtiyot bo'lishganlar. Biror bir xalq tarafidan shikoyat bir amirdan bo'lib qolsa, xususan Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu shu yerga tezda bir kishini jo'natadilar-da tekshirtiradilar. Biror bittalari bir qilgan amallarida o'zlarini nafslarini ko'zlab qilishmaganlar. Hattoki Abdulloh ibn Umar, Umar ibn al-Xattobning o'g'illari, Umar ibn al-Xattob yer kurrasidagi musulmonlarning xalifasi. Shunda Usama ibn Zayd bu kishiga maosh ajratilgan vaqtda, ya'ni maosh har oylik maoshni yoki yillik maoshni ajratilgan vaqtda Usama ibn Zaydga ko'proq ajratdilar. Shunda Abdulloh o'g'illari so'radilarki, nima sabab bilan mendan u kishini ortiq ko'rib maosh ajratdingiz dedilar. Buni sababi dedilar, seni dading bu kishini dadasidan ko'ra Rasulullohga suyumli emas edi dedilar. Bu Usoma dedilar, sendan ko'ra Rasulullohga suyumli edi dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, men seni hammadan yaxshi ko'raman dedilar. Lekin ota albatta farzandni yaxshi ko'radi. Lekin Rasulullohning muhabbatini o'zini muhabbatimdan ortiq ko'raman-da, shuning uchun bunga ko'p maosh ajratdim dedilar. Mana har bir sohalarni ashablarni tekshirib ko'rilsa, mana shunga amal qilishganlar. Chunki Alloh rozi bo'ladigan roq odam turib, boshqa odamni omil qilishligini Alloh rasuliga va musulmonlar jamoasiga xiyonat deb bilishganlar. Mana shu amonat bilan osmon va yer barpo bo'lib turadi, birodarlar. Mana shu amonatni osmon va yer ko'tarishlikdan qo'rqdi, ammo inson ko'tardi shuni. Buni mu'min inson, qalbida iymoni butun bo'lgan inson shu amonatni ko'tara olmaydi. Osmon va yer ko'tarishlikdan qo'rqdi, bosh tortdi. Yana yelkamizda ibodat amonati bor. Mana va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun. Shu ibodat uchun Alloh subhanahu va taolo yaratdi. Mufassirlarning aksarlarining tafsiri tauhiddir. Mana shu tauhid amonati bor. Shu amonat ne buzgan kişilerini Allah Ta'ala yaxshi ko'rmaydi. Yani xoin bo'lgan bu kişilerini Allah yaxshi ko'rmaydi. Wallahu la yuhibbul mufsidin. Fasodchi kişilerini
Allah yaxshi ko'rmaydi. Fasodning eng kattasi Allohning yo'lini to'sishlikdir, birodarlar. Chunki Allohning yo'li bilan salohiyat barpo bo'ladi. Allohning yo'lini to'sgan odam yo'llarni tekislasin, daraxtlarni ko'kartirsin, bu odamni biz fasodchi deb aytaymiz. Bilib olishimiz kerakki, Allohning yo'lini to'sib turib, hamma joyda tillo bilan surtib tashlasa ham biz buni mufsid deymiz. Alloh yaxshi ko'rmagan kishilar deymiz buni. Mana shu sifatdan biz uzoq bo'lmoqligimiz kerak. Chunki Allohning yo'lini avvalo unday olam qurilmaydi, Allohning yo'lini masalan to'sib turib bunday dunyodagi unaqa ko'rkam olam qurilmaydi, birodarlar. Qurilganda ham islom yo'q bo'lib turganligi uchun ma'lum bir vaqtgacha bir quriladi. U qurilganligi ichi chirib qolgan narsani ustini bo'yab qo'ygan degan boshqa narsa emas. Alloh musibatlarni yaxshi ko'rmaydi. Muslih deb shuni bilamizki, Allohning kitobini mahkam ushlab amal qilganlar, namozni barpo qilganlarni muslih deymiz. Vallazina yumassikuna bil kitobi va aqomus solah inna la nudhi'u ajra al muslihin deydi Alloh taolo. Kitobni mahkam ushlagan, oyat Qur'onni mahkam ushlab, namozni barpo qilganlarni muslihlar deb atayapti. Ustidlarning yana bir turi borki, zohirlarida salohiyat bilan ko'rinadi va salohiyatni da'vo qiladi. Faqat salohiyatnigina emas, balki biz odamlarni isloh qilyapsiz deb da'vo qiladi. Bular o'zi mufsidlar bular. Alloh subhanahu va taolo shulardan qo'yishlikdan saqlasin. Va idza qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Shu oyatda mana bilyaptiki o'zlarini muslihmiz deyapti. Alloh taolo ta'kid bilan ular fasodchi deyapti. Havoga ergashishlik bir fasodning belgisidir. Valavitta ba'al haqqu ahwa'ahum lafasadatis samawati wal ard va man fihim. Agar havoga ergashishlik bo'lsa ham bu fasoddan boshqa narsa bo'lmaydi. Wa'lamu anna fikum rasulalloh law yuti'ukum fi katirin min al-amri la'alaytum. Ishilarda Allohning elchisi bor. Bilinglarki, agar bu Allohning elchisi Rasululloh sizlarga ergashib qo'ysa, halok bo'lasizlar. Alloh subhanahu va taolo yomon ko'rgan sifatlarning bittasi al-aladdul xasim. Inna abghadar rijali ila Allohi al-aladdul xasim. Ya'ni alad bu qattiq husumatli kishi. Bir narsani husumatni juda qattiq qiladi. Alloh subhanahu va taologa eng yomon ko'rilgan odam husumati qattiq bo'lgan odamdir. Nihoyatda bir husumat janjalkash bo'lgan odam, o'zini aytganini qilaman deb janjalni ko'p qilgan odam bu Alloh subhanahu va taologa eng yomon ko'rilgan odamdir. Ba'zi bir husumatlarda inson faqat u haqni esdan chiqarib qo'yib, o'zini aytgani shu husumatini qattiq qiladiki, o'zini gapini g'olib qilishlik uchun. Imom Tirmiziy mana bu hadislar va hadis darslarimizda ko'p o'tgan bo'lsa ham shu o'rinda o'rinli bo'lgan uchun o'qiymiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan hadisda Abu Umoma rivoyat qilyaptilarki, "Man tarakal miraa wa huwa mubtinun buniya lahu baytun fi radabil janna wa man tarakahu wa huwa muhiqqun" بُنِيَ لَهُ فِي وَسَطِهَا وَمِنْ وَمَنْ حَسُنَ خُلُقُهُ بُنِيَ لَهُ فِي أَعْلَاهَا. Kim bir janjal husumatdan voz kechsa, o'zi botil bo'l. Ya'ni o'zi nohaq ekan, haqiqatan nohaq munozara qilib janjal qilyapti ekan. Shu o'zini botilligini bilib janjalni to'xtatsa, jannatning pastki qismida unga uy quriladi. Kim bundan voz kechsa, o'zi haq bo'lib turib, qaradiki haq o'zi, lekin u haqqa o'lamaydigan odam, shunda o'zi un bilan janjal qilishligini to'xtatsa, jannatning o'rtasidan unga bino quriladi. Kimi xulqi go'zal bo'lsa, jannatning oliysida unga bino qilinadi. Ya'ni bundan biroq boshqa axloqlari ham islomga muvofiq bo'lgan bo'lsa. Ma zanna qawmun ba'da hudan kanu alayh illa utul jadal. Qayerda bir janjal bo'ladigan bo'lsa, shundan o'zi behuda janjallar bo'lsa, undan qochish kerak. Hidoyat
hidoyatda bo'lishgandan keyin odamlarning adashligi adashmaydi. Hidoyatda turgan kishilar adashmaydi. Magar adashligini belgisi shuki janjal berilib qoladi. Hammasi janjalkash bo'lib qoladi-da, gap talashish mashinga giriftor bo'ladi-da, shun bilan Alloh subhanahu va taoloning haq yo'ldan adashib ketishadi.